Koreya Respublikasi O'zbekistonning eng muhim savdo-iqtisodiy sheriklaridan biri hisoblanadi. Keyingi yillarda mamlakatlarimizning bu boradagi munosabatlari misli ko'rilmagan yangi bosqichga ko'tarildi. Tovar ayirboshlash 2 barobarga ortib, 2.2 milliard dollarni tashkil etdi. O'zbekiston iqtisodiyotida Koreyadan yo'naltirilgan to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalar hajmi 7 milliard dollardan oshdi. Keyingi 5 yilda mamlakatimizda Koreya sarmoyasi ishtirokidagi korxonalar soni 2 barobar ko'paydi. Bugun ular 1000tadan ortiq. Koreyalik kompaniyalar bilan birgalikda O'zbekistonda umumiy qiymati 9 milliard dollardan ziyod 52 ta investitsiya loyihasi amalga oshirilmoqda. Shuning uchun ham O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev tashrifning keyingi kuni Seul shahrida Koreya Respublikasining yetakchi kompaniyalari va moliyaviy tuzilmalar rahbarlari bilan uchrashuv o'tkazdi. Xorijiy tashriflar chog'ida bunday uchrashuvlar o'tkazish yaxshi an'anaga aylangan. Xususan O'zbekiston prezidenti 2017 yilda Koreya Respublikasiga amalga oshirgan davlat tashrifi doirasida yirik biznes forum o'tkazilgan edi. 2019 yilda esa davlat rahbarlari Toshkentdagi qo'shma biznes forumda ishtirok etdilar. Ushbu tadbirlar natijasida ishbilarmonlar o'rtasida ishonch kuchaydi, savdo-iqtisodiy va investitsiyaviy sheriklik faollashdi. Qayd etish kerak, mamlakatimiz iqtisodiyotining barcha sohalariga bozor mexanizmlarini joriy qilish borasidagi jiddiy yangilanishlar amalga oshirilayotgani ham hamkorlikning kengayishiga xizmat qilmoqda. Birgalikda biznes yuritishga xalal bergan to'siqlar bartaraf etildi. Hukumatning iqtisodiy bloki va ishbilarmon doiralar vakillari bilan muloqot ochiq va konstruktiv ruhda o'tdi. Davlatimiz rahbari Koreya kompaniyalarini birgalikda yangi keng ko'lamli tashabbuslarni ishlab chiqishga chaqirdi. Я рад приветствовать представителей корейского бизнеса. Мы провели успешные и плодотворные переговоры с президентом Республики Корея Мун Чжи Ином и договорились выстраивать наше дальнейшее сотрудничество с сопряжением стратегии Кореи «Новый курс» со стратегией развития нового Узбекистана. В данном контексте дальнейшее углубление двухстороннего торгово-экономического партнерства мы будем продвигать через призму трех приоритетов. Это цифровизация, зеленое развитие и укрепление системы социальной защиты. Проведение круглого стола в очном формате, несмотря на непростую ситуацию в мире, является ярким свидетельством приверженности наших стран дальнейшему углублению узбекско-корейского многогранного взаимодействия. Дорогие участники мероприятия, как вам известно, за последние 5 лет в Узбекистане были предприняты серьезные шаги по внедрению рыночных механизмов во всех секторах экономики. Устранены многие барьеры, препятствия развитию бизнеса. Начатые преобразования в нашей стране, они необратимы. В рамках стратегии развития нового Узбекистана предусмотрено продолжение работы по созданию максимально благоприятных условий для предприятий и предпринимателей, расширение присутствия зарубежного бизнеса в нашей стране. Мы ценим и дорожим устойчивым, доверительным и динамичным отношением между Узбекистаном и Республикой Корея, другом и особым стратегическим партнером Узбекистана. Между нашими государствами выстроена системная взаимодействие, в том числе в торгово-экономической и инвестиционной сферах. Вы должны быть уверены в одном, что мы гарантируем создание благоприятных условий в Узбекистане. Я хочу больше сегодня вас послушать и обменяться мнениями, чтобы товарооборот поднять в 2 раза больше. Для этого нужно, чтобы присутствие бизнеса Кореи в Узбекистане увеличилось. Сегодня уже около 1000 совместных предприятий работает в Узбекистане, но я считаю, что это мало, имея такое доверительное, особое стратегическое отношение между нашими странами. Я хочу, чтобы вы сказали, что надо сделать, чтобы
Я создал вам комфортные условия вкладывать в Узбекистан. По итогам мероприятия будет разработана и принята соответствующая конкретная по каждому направлению дорожная карта с включением в нее абсолютно всех совместных инициатив и договоренностей. В документы будут указаны конкретные сроки и ответственные исполнители из числа руководителей министерств и ведомств. Многие из них сегодня присутствуют в этом зале. Хочу еще раз напомнить, что именно они будут нести персональную ответственность за своевременную и, самое главное, качественную реализацию всех проектов. Наша главная и единственная цель, чтобы корейский бизнес, я еще раз повторяю, чувствовал себя в Узбекистане комфортно. Надеюсь, что сегодняшний диалог будет максимально эффективным и продуктивным. Хурматли президент, Кореяга хуш келипсиз. Чунгюаны дэтонгюнгим, Хангуге ушин госе ханьямамида. Hurmatli Prezident Shavkat Mirziyoyev, hurmatli delegatsiya a'zolari, hurmatli Koreya ishbilarmon doira vakillari, sizlar bilan uchrashib turganimdan xursandman. Koreya hukumati nomidan Prezident Shavkat Mirziyoyevga O'zbekistonda biznes faoliyatini olib borayotgan yoki rejalashtirayotgan tadbirkorlarga biznes muhitini yaxshilashga imkon beradigan ushbu muloqot maydonini tashkil etgani uchun minnatdorlik bildirmoqchiman. So'nggi bir necha yil Prezident Shavkat Mirziyoyev rahbarligida amalga oshirilayotgan tub o'zgarishlar, valyuta nazoratini liberallashtirish, jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lish bo'yicha, xalqaro hamkorlik bo'yicha muzokaralarda kuzatuvchi sifatida ishtirok etish, Koreya Respublikasi bilan erkin savdo zonasi to'g'risida bitim tuzishda muhim davr bo'ldi. Bu choralarning barchasi O'zbekiston iqtisodiyotining jadal sur'atlarda o'sishiga xizmat qiladi. Shuningdek, xalqaro hamjamiyat tomonidan munosib baholanishini ta'minlaydi. Xususan prezident huzurida chet el investitsiyalarini jalb qilishni maqsad qilgan xorijiy investorlar kengashi tashkil etilgan. Investitsiyalar va tashqi savdo vazirligi tuzilmasida esa maxsus Koreys bo'limi tuzilgan. Shu fursatdan foydalangan holda Koreys biznesini tinimsiz qo'llab-quvvatlayotganingiz uchun sizga cheksiz minnatdorlik bildirmoqchiman. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, O'zbekistonda hozirgi kunda Koreya kapitali ishtirokida 910 ta korxona faoliyat ko'rsatmoqda. Bu ko'rsatkich bilan Koreya 5-chi o'rinni egallab turibdi. Markaziy Osiyo mamlakatlari orasida esa Koreya biznesi aynan O'zbekistonda katta salmoqqa ega. Ishonch bilan aytish mumkinki, bu prezident Shavkat Mirziyoyev tomonidan olib borilayotgan oqilona siyosatning natijasidir. O'zaro tovar ayirboshlashning bugungi darajasi, o'sish salohiyati, shuningdek iqtisodiyot tuzilmasining bir-birini to'ldirishi kelajakda bizni bundanda katta yutuqlar kutayotganidan dalolat beradi. Faol iqtisodiy hamkorlikni ikki mamlakat tadbirkorlarining ishtirokisiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Tadbirkorlik subyektlarining investitsion faolligini oshirish, ishbilarmonlik muhitini yaxshilash bo'yicha sa'y-harakatlarni amalga oshirishda biznesga qulaylik yaratish va davlatning qo'llab quvvatlovi juda muhim. Shu ma'noda bugungi davra suhbatini hamkorlik va ochiq muloqotning eng yaxshi namunasi deyish mumkin. Men hukumatlararo komissiyaning hamraisi sifatida ushbu mexanizm orqali barcha kelishuvlarni ro'yobga chiqarish uchun vijdonan ish olib boraman. O'zbekistonda Koreya biznesi uchun ko'proq yangi imkoniyatlarni topish uchun hamkorlikni kengaytirishga harakat qilaman. Va kelajakda biznesdagi murakkab masalalarni yechishga ko'maklashish, ishbilarmonlik almashinuvlarini yanada kengaytirish va faollashtirishda biz hukumat komissiyasining mana shunday ishchi guruhi mexanizmidan foydalanamiz. Shuningdek, Koreya biznesi vakillarini o'zaro iqtisodiy hamkorlikni mustahkamlashga, O'zbekiston hukumatining biznes vakillari bilan hamkorlik bo'yicha to'plangan tajribasidan foydalanishga chaqiraman. O'zbekiston boy madaniyat bilan birgalikda boy tabiiy resurslari, malakali yosh kadrlari bilan juda katta salohiyatga ega. Madaniyat borasida ham mamlakatlarimiz o'rtasida o'xshash jihatlar ko'p. Iqtisodiyotda esa davlatlarimizni o'zaro bir-birini to'ldiruvchi iqtisodiy tuzilmalar o'rtasidagi aloqalar birlashtirib turadi. Shuning uchun ham hamkorligimiz mamlakatlarimizning birgalikda iqtisodiy o'sishiga xizmat qiladi. Bu yerda yig'ilgan har bir kishi bu borada hissa qo'shishi kerak. Kamsahamnida. Chongyongan Shavkat Mirziyoyev deytongyongnim, kurigo Uzbekistan kangyo erobun. Hurmatli Shavkat Miromonovich va O'zbekistonda tashrif buyurgan yuqori martabali mehmonlar. Assalomu alaykum. Annyeonghasimnikka.
Do'stona ulka O'zbekistondan tashrif buyurgan prezident janobi oliylarini ushbu davra suhbatida ko'rayotganimizdan mamnunmiz. Hozirgi kunda O'zbekiston va Koreya o'rtasidagi munosabatlar yangi bosqichga ko'tarilgan. 80 ming koreys diasporasi a'zolari ayni paytda O'zbekistonda istiqomat qiladi. O'zbekiston Koreya Respublikasining alohida strategik hamkori. 200 dan ortiq koreys kompaniyalari to'g'ridan-to'g'ri investitsiya natijasida O'zbekistonda o'z faoliyatini olib bormoqda. Ikki mamlakat o'rtasida sanoat kooperatsiyasi ham yaxshi yo'lga qo'yilgan. Xususan mashinasozlik, elektrotexnika, tekstil sanoati, qolaversa raqamli transformatsiya va madaniyat sohalarida aloqalarimiz ijobiy. Hurmatli prezident ishtirokidagi bugungi uchrashuv esa hamkorligimizni albatta yangi bosqichga olib chiqadi. Ishonchimiz komilki, bugungi tadbirda ishtirok etayotgan ikki davlat tadbirkorlari yangi buyuk ipak yo'liga zamin yaratadi. Biz tovar ayirboshlash hajmini mazkur davra suhbati orqali yangi bosqichga ko'tarishimiz mumkin. Umid qilamizki, tomonlar bir-biriga samimiy, ochiq iqtisodiy hamkor bo'la oladi. Rahmat. Kamsahamnida. O'zbekiston Mirziyoyev tetongyongnim O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev va barcha delegatsiya a'zolarini xush ko'rdik. Ikki davlat o'rtasida strategik hamkorlikni chuqurlashtirishga bag'ishlangan sammit yakunlari bilan barchangizni tabriklayman. Mamnuniyat bilan ayta olamanki, bizning bank O'zbekiston bilan yaqin hamkorlikka ega. Hamkorligimiz har qachongidan-da faol. Bankimiz o'zbekistonlik tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash maqsadida 2,5 milliard dollardan ziyod sarmoya kiritdi. Yil oxiriga qadar esa yana 800 million dollar o'tkazilishi ko'zda tutilgan. O'zbekiston men uchun alohida ahamiyatga ega davlat. Negaki, ilgari KSP loyihasi, ya'ni O'zbekistonda tibbiyot muassasasini barpo etish borasida tajriba almashinuv jarayonida ishtirok etganman. Davlat rahbarining tibbiyot xizmatlarini kengaytirish borasidagi kuchli irodasi menga yaxshi tanish. Shuni inobatga olib, mazkur yo'nalishda men faoliyat yuritishga tayyorman. O'ylaymanki, bugun imzolangan memorandum xususiy kompaniyalarimizning O'zbekiston bozoriga chiqishi uchun yo'l ochib beradi. Biz esa o'z navbatida infratuzilma, axborot kommunikatsiya texnologiyalari, qayta tiklanadigan energiya manbalari, sog'liqni saqlash va biofarmatsevtika sohalarida yangi loyihalarni topishga harakat qilamiz. Janob prezident, yana bir bor mazkur uchrashuvda ishtirok etayotganingiz uchun minnatdorlik bildiraman. Business round table hengsari ma'rifat jusinde deso kamsaya masmul derimida. Janubiy Koreya ishbilarmon doiralari vakillari O'zbekistonda faol tadbirkorlik uchun yaratilgan sharoitlarni yuksak baholadi va investitsion hamkorlikni rivojlantirishga katta qiziqish bildirdi. Uchrashuvda Koreya kompaniyalari bilan hamkorlikda raqamlashtirish, yashil energetika, mashinasozlik, qishloq xo'jaligi, to'qimachilik sanoati, farmatsevtika, geologiya sohalari va boshqa ko'plab yo'nalishlarda umumiy qiymati 5 milliard dollardan ortiq 40 ta yangi loyihani amalga oshirish masalalari muhokama qilindi. Prezidentimiz Koreya kompaniyalari rahbarlarini O'zbekistonga kelish va bu yerda xorijiy investorlar uchun yaratilgan qulay sharoitlardan foydalanishga taklif etdi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Janubiy Koreyaga amalga oshirgan navbatdagi davlat tashrifi o'zaro munosabatlarda yangi sahifa ochishi shubhasiz. O'zi aslida Buyuk Ipak yo'l davrlaridan boshlangan o'zaro aloqalarimiz bugungi kunga kelib alohida strategik sheriklik darajasiga ko'tarilganligi haqida bir necha marta gapirdik. Ushbu tashrif esa mamlakatlarimiz rivoji va xalqlarimiz farovonligi yo'lida o'zaro aloqalarni yanada chuqurlashtirish va kengaytirishga xizmat qiladi. Shu bilan davlatimiz rahbarining Koreya Respublikasiga davlat tashrifi yakunlandi. O'zbekiston Janubiy Koreya munosabatlari tarixidagi muhim voqea. O'zbekiston Respublikasi prezidentining Koreya Respublikasiga davlat tashrifiga bag'ishlangan maxsus ko'rsatuvni 19 dekabr kuni O'zbekiston 24 telekanalining kechki efirlarida tomosha qilasiz.